Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz ishqibozlari. Sizlar bilan yana Biolog Uz kanali. Kanalimiz sizlarga qiziqarli ma'lumotlarni berishda davom etadi. Telegram kanalimizga ham obuna bo'lishni unutmang. Manzilini video ostida qoldiraman. O'simliklar va atrof muhit. Fuqarolar atrof tabiiy muhitga ehtiyotkorona munosabatda bo'lishga majburdirlar. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi 50-modda. O'simliklarga odam faoliyatining ta'siri. Odamlarning o'simliklarga salbiy ta'sirlari natijasida yer yuzida o'simliklar qoplami qisqarib, turlar tarkibi kamayib bormoqda. Ma'lumotlarga qaraganda, hozirgi vaqtda dunyoda o'rmonlarning umumiy maydoni 50% ga qisqarib ketgan. O'zbekiston O'rmon xo'jaligi fondi maydoni 9119 ming gektar bo'lib, uning o'rmon bilan qoplangan maydoni 2776 ming gektarni tashkil etadi. O'simliklarning ayrimlarining vatani boshqa qit'alar bo'lib, bizda madaniy sharoitda o'sadi. Masalan, hammamizga tanish qishloq xo'jaligi ekinlaridan g'o'za, qovun, tarvuz, bodring, kartoshka, pomidor, bug'doy, makka jo'xori, karam va boshqa bizga chet ellardan keltirilgan. Agar ularga qaramasdan o'z holicha tashlab qo'yilsa, birinchi yilning qishidayoq sovuqdan nobud bo'ladi. Shuning uchun ularning urug' tuganak va piyozi qishda maxsus joylarda saqlanadi. Madaniy o'simliklar orasida ham tabiatda ham madaniy sharoitda o'sadigan yong'oq, bodom, do'lana, olma, nok, qoraqat kabi juda ko'p mevali rezavor, mevali manzarali, dorivor va yemxashak o'simliklari bor. Madaniy sharoitda ekiladigan barcha o'simliklar yovvoyi o'simliklardan kelib chiqqan. Masalan, lavlagining yovvoyi turi O'rta dengiz atroflarida, tarvuzning yovvoyisi sahroyi kabirda, choyning yovvoyisi Xitoy va Hindistonda, g'o'zaning yovvoyisi Meksikada, Misr va boshqa joylarda, madaniy olma, nok, bodom va yong'oqning yovvoyilari O'rta Osiyo tog'larida hozirgacha saqlanib qolgan. Kamyob o'rik, olma, nok, qovun, shaftoli, jida va boshqa mevali hamda poliz ekinlarining yaxshi navlarining kamayib ketishiga sabab paxta maydonlarining kengayishi, aholi tomorqalarining qisqarib ketishi, mevachilik va poliz ekinlari bilan shug'ullanuvchi tashkilotlarning mavjud navlarni saqlab qolishga yetarli e'tibor bermaganligi, ularni jamoa va fermer xo'jaliklar dalalarida o'stirilmaganligidir. Inson dorivor o'simliklardan keng foydalanadi. Hozirgi davrda dorivor o'simliklarning 1500 dan ortiq turidan dunyo miqyosida foydalaniladi. Kelajakda ularning turlari yana ham ortadi. Shuning uchun ham ba'zi bir dorivor o'simliklar doimiy ravishda yig'ilishi natijasida ularning zaxiralari kamayib ketmoqda. Torondan kon zavodlarida, anzur piyozdan konserva zavodlarida, bozulbang, parpi, dalachoydan dori-darmon tayyorlashda foydalanish ularning tabiatda kamayib ketishiga sabab bo'ldi. Ayrimlari yo'qolib ketish arafasida turibdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Videoga like bosishni unutmang.